San borasanmi? Ya bu ana artist-ku, bu yoqqa, bu yoqqa. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Siz kim edingiz? Glamurmi, Gulandommi, kim edingiz? Gulinur. Ha, Gulinur. Xafa bo'lmang, men lekin sizni eshitmayman. Men ular muxlisingiz ekan. Bitta rasmga tushsin. Mayli, keling. Men o'zi Eminem 50 Centlarni eshitaman. Men o'zbekchilarni eshitmayman. Ha, ko'rinib turibdi. Отчетga chiqdi. Lekin ijodingiz yaxshi bo'ladi. Men eshitmayman lekin. Mayli, rahmat. Qanday chiqdi? Sal xirrada. Bo'ladi. Bo'ladi. O'zi fokusi yo'q ekanda bunda. Ashal bo'lyam. Ashal bo'lyam. Ashal bo'lyam. Ye, Qalbinurmi, kim edingiz ismi? Nima edi? Gulinur. Ha, Gulinur, Gulinur. Men o'zi вообще eshitmayman sizni. Просто mana shu bolacham bor-ku, shuni televizorda ko'rishi bilan kuladi-da. Bitta esdalikka rasmga tushaylik. Normalik ko'taring. Bu ham hayron qolsa kerak, kimlar olgansiz deb. Lekin rostdan eshitmayman. Просто mana shuni hurmati. Bo'pti, omad. Bu Mayli, kim mayli. endi? Telexmi o'zicha, Yo'q, akam telex. bular. Ha, o'zi. Ey, Manikurmi, pedikurmi, kim edi isming? Gulinur ismim. Ha, Gulinur. O'zi серьёзно eshitmayman qo'shiqlaringni. Просто mana shu jiyanim muxlising. Shuni bir shogirdlikka ol. Ashula aytishni biladimi buningiz? Ha, biladi, aytchi. Jaylan, sevgimi mani, sevgimi Jaylan, qalbimi mani, sevgimi Jaylan. Taylan! Ko'rdingmi? Olasanmi? Bitta o'ylab ko'raylik, maslahatlashib degandek. Talant-ku, nimasiga o'ylanyapsan? Shu uchun ham eshitmayman-da sani. 8 yil o'qiganman, opa. Kibr 8 yil bu, kibr. institutda o'qiganman. Qo'y, qo'y. O'sha Hamdamga boraylik dedim, siz Gulnur dedingiz. Ye, qo'y. Hey, bulung'ur. Kim edi isming? Ismim Gulinur. Ha, siz meni eshitmaysiz, bilaman. Ha, bilganing yaxshi. 18-yanvar kuni konsert qo'yapsan ekan, a? To'g'risi, menga вообще qiziq emas. Ota-onam sani muxlisi. Shularga bilet bera olmaysanmi? Xo'p, ikkita bilet beraman ota-onangiz uchun. Yo, uchta. E, uchinchisi kimga? Manga? E, siz meni eshitmasdingiz-ku. Ay, endi o'sha kun majbur 2 soat chidayman ota-onam uchun. Mayli, beraman uchta bilet sizga. E, siz mani ashulalarimni eshitmasdingiz-ku. To'g'risini aytsam borku, Gulinur, ijodingni sevaman. Hamma qo'shig'ingni yoddan bilaman. Lekin nimagadir g'ururim yo'l qo'ymaydi. Shu san'atkorlarga past ketgim kelmaydi. Nimadir qilaylik, Gulinur, Nima qilishni xohlayapsiz? Klipingga chiqay. Jaylan.